Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz hozir Lenin kolxozdamiz. Bir jo'ramiz azroq pulga zarur bo'lib qo'ydi. Rossiyadan joy sotib oldi. Shuga bu yerda fundamentini sotib berajak. Fundamentini o'zlari uchun quruydi, mustahkam, вообще gap yo'q. Hozir mestasini yaxshilab tushuntirib, lokatsiyasi вообще zo'r mana. Ko'chamiz bir tekis liniya mana. Kirish bilan hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi, yomg'ir yog'sa ham boshqa etsadan. Mana jo'ramizning 4 sotikli joy o'rni mana. Fundamentlari mustahkam bo'lib quyilgan, kirbichlari ham sifatli. 4 sotik. Narxi masla вообще 65 million. Yana kelishi ton joyidan bor. 1 2 3 4 5 6 imtihonasi bor mana. 4 sotik. Orqa yaqinda latizlari bor mana. Eldida mana mestasi bor. Eng qizig'i lokatsiyasi вообще zo'r. Vodokatchikaning orqasidan turgan. Mana qo'nishlar ham yaxshi ekan, barcha bilan tanishib chiqdim. Aytadi-ku, joy yomon, joy yog'ancha birinchi deb qo'nishni oldi. Qo'nishlari zo'r. Yana bir narsani aytish yodimdan chiqdi. O'zimning jo'ram, o'zimning birga o'tgan sinfdoshim. Sizlarga yaxshi narsa ilinayotirman. Haqiqatan ham pulga zarur bo'lib sotayotir. Endi bu joy o'zi uchun qurildi-da jo'ramni. Rossiyadan joy olibdi, shuga srochli sotib berayotir. Hozir Timur bilasanmi, bunday fundament, sokol ishlataman desang, 50-60 millioning yetmaydi-da. Buni og'adan o'ttirmaydi ish qilib. Tiklab turib sotsalar ham zakonni foyda qilasizlar. Unda bu narxga jo'ra hozirgi kunda shunda Amudara rayonida zakonni narx qo'ygan bu lokatsiya. Albatta. Bu yoq mana Mang'itdan kelishimiz. Chap qo'limizda mana vodokachka, shuning yonidan kirib ketasizlar mana. Qipchoqdan kelishda o'ng qo'lda bo'ladi shunda, Mang'itdan kelishda chap qo'lda.